Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizga tashrif bilan kelgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining birinchi o'rinbosari Amina Muhammad bilan uchrashuv o'tkazdi. Jahonning bosh xalqaro tashkiloti delegatsiyasi tarkibida uchrashuvda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Yevropa iqtisodiy komissiyasi rahbari Olga Algayerova va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi doimiy koordinatori Roli Astxana ham ishtirok etdi. Mamlakatimizda barqaror rivojlanish maqsadlarini amalga oshirish doirasida Birlashgan Millatlar Tashkilotining institut va markazlari bilan ko'p qirrali va samarali hamkorlikni yanada kengaytirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Delegatsiya rahbari O'zbekiston yetakchisiga tashkilot bosh kotibi Antonio Guterrishning samimiy salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Ta'kidlanganidek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan ochiq va pragmatik siyosatni, shuningdek, yangi O'zbekistonni barpo etishga qaratilgan hamda 2030 yilga qadar barqaror taraqqiyot sohasidagi global kun tartibining asosiy vazifalariga to'liq mos bo'lgan tub islohotlar dasturini yuksak baholaydi. Bugungi kunda O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkilotining barcha tuzilmalari bilan faol hamkorlik qilmoqda. Birgalikda turli yo'nalishlarda 200 dan ziyod loyihalar amalga oshirilmoqda. Mamlakatimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashi a'zosidir. Keyingi yillarda O'zbekiston tashabbusi bilan tashkilot bosh assambleyasining qator muhim rezolyutsiyalari qabul qilindi. Bundan tashqari ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi deb e'lon qilingan Orolbo'yi mintaqasi bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkiloti Trust fondi tashkil etildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi Yevropa iqtisodiy komissiyasi, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti, UNESCO, UNIDO, FAO, global tashkilotning boshqa tuzilmalari bilan samarali amaliy hamkorlik kengaymoqda. Uchrashuvda faol muloqot va almashinuvlarni davom ettirish, O'zbekistonda barqaror rivojlanishning eng avvalo aholi turmush sifatini yaxshilash va farovonligini yuksaltirishga qaratilgan asosiy maqsadlari ijrosini ta'minlash uchun hamkorlikni mustahkamlash va qo'shma tadbirlarni amalga oshirishga alohida e'tibor qaratildi. Kambag'allikni qisqartirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, sog'liqni saqlash va ta'lim sohalarida keng ko'lamli islohotlarni ilgari surish, gender tenglik bo'yicha milliy strategiyani amalga oshirish, yashil energetikani jadal rivojlantirish, innovatsiyalar va raqamli texnologiyalarni joriy qilish, infratuzilmani modernizatsiya qilish va boshqa masalalar yana bir bor sheriklikning ustuvor sohalari sifatida qayd etildi. Xalqaro siyosat masalalari va mintaqaviy muammolar yuzasidan ham fikr almashildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining birinchi o'rinbosari Amina Muhammad Markaziy Osiyo mamlakatlari mintaqasida do'stlik, yaxshi qo'shnichilik, ishonch va sheriklik munosabatlarini mustahkamlashda ulkan muvaffaqiyatlarga erishganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. O'zbekistonning Afg'onistonda bardavom tinchlikni ta'minlash hamda ushbu mamlakatning ijtimoiy-iqtisodiy tiklanishiga, shu jumladan yirik transport va energetika loyihalarini ilgari surish orqali ko'maklashish borasidagi sa'y-harakatlarini qo'llab-quvvatladi. Muzokaralar yakunida O'zbekiston Respublikasining Birlashgan Millatlar Tashkiloti institut va tuzilmalari bilan keng ko'lamli hamkorligini qabul qilingan yo'l xaritalari asosida yanada rivojlantirish bo'yicha qo'shma chora-tadbirlar majmuini amalga oshirish yuzasidan kelishuvga erishildi. Thank you for the warm welcome that I have had in Uzbekistan since I've been here. O'zbekistonda menga ko'rsatilgan hurmat-ehtirom, samimiy qabul uchun tashakkur bildiraman. O'zbekiston prezidenti bilan bo'lib o'tgan uchrashuv, parlament spikeri, ayol liderlar bilan bo'lib o'tgan muloqotlar juda ham sermahsul bo'ldi. Mamlakatingiz rahbari bilan biz ayollarning huquq va imkoniyatlarini kengaytirish, ularning iqtisodiy faolligini oshirish masalalarini muhokama qildik. Sizning respublikangizga qanday investitsiyalar jalb etish kerakligi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti bu borada qanday qo'llab-quvvatlashi haqida fikrlashdik. Bu ishni bu yerda aynan bolalar va ayollar, qishloq xo'jaligi va shuningdek qator masalalarda ish olib borayotgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi katta jamoasi bilan birgalikda bajaramiz. O'zbekistondagi dolzarb masalalardan biri bu iqlim o'zgarishi, shuningdek yashil iqtisodiyotga o'tish. Dunyoda avlodlar almashinuvi yuzaga kelyapti, ya'ni bizni raqamli kelajak kutyapti. Ta'lim umuman boshqacha bo'ladi va aynan boshqa sohalarda ham asosiy rolda yosh avlod bo'ladi. Sababi ular butun sayyoramiz 70% dan ortig'ini tashkil etadi va O'zbekiston esa uning muhim bir bo'lagi. Shu boisdan biz yoshlarga katta imkoniyatlar yaratish borasida ish olib boryapmiz. Kambag'allikka qarshi kurashish bo'yicha qator dasturlar amalga oshirilyapti va bunda asosiy omil iqtisodiyotga investitsiya kiritish hisoblanadi. Shu orqali yangi ish o'rinlari yaratilib, odamlar kambag'allikdan chiqarila boshlaydi. Biz shuningdek ijtimoiy himoya dasturlariga ham sarmoya kiritamiz. Bu orqali sifatli tibbiy xizmat va ta'lim olish sohasida ham imkoniyatlar yaratiladi. Bundan tashqari
tashqari yoshlarni ma'lum bir kasb va hunarlarga o'rgatuvchi dasturlar joriy etiladi. Bu ularning kelajakda hayotda o'z o'rnini topishlari, iqtidorlarini tatbiq etishda juda muhim. So'nggi yillarda biz yetakchi ayollar orasida qo'shma loyihalar kengaytirilayotganligini ko'rib turibmiz. Biz albatta bunday tashabbus va loyihalarni qo'llab-quvvatlaymiz. Mening O'zbekistonga ilk kelishim va bugun mamlakatning qanday shiddat bilan o'zgarayotganligini, infratuzilmaning yaxshilanayotganligini ko'ryapman. Tashrifim yakunigacha men albatta O'zbekiston yoshlari bilan ham uchrashaman.